Na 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 na. Charchadim armonlardan, charchadim yomonlardan, do'st sifat ilonlardan, yomonlardan charchadim. Charchadim armonlardan, charchadim yomonlardan, do'st sifat ilonlardan, yomonlardan charchadim. Hamma ish qila olaman. Yo'q demang, iltimos, ishga oling. Ishsiz qiynalib qoldim. Bo'ldi, yaxshi qiz. Sizni ishga olish muammo emas. Kotibaga uchrashsangiz, nima hujjatlar kerakligini aytadi. Ertadan ishga chiqsangiz bo'ladi. Voy, rahmat. Mayli, sog' bo'ling. Xo'p. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qodir, assalomu alaykum, o'rtoq. O'rtoq, yaxshimisan? tuzukmisan? Ishlaring yaxshimi? Charchamayapsanmi? Tezroq gapir, ishlarim bor edi. Haligi Gapir. o'rtoq, bilasan, to'yim bo'lyapti, shunga pul kerak, ishga olsang degandim. Do'stim, hozir bizda umuman ish o'rni yo'q. Lekin bo'lib qolsa, albatta senga birinchi xabar beraman, xo'pmi? Kechirasan, ishlarim bor edi, xo'p? Keyinroq kelgin. Bo'pti, bo'pti, gaplashamiz. Ozor berib qalbimga, ko'z yumarlar dardimga, men o'ksinib qadrimga, ozorlardan charchadim. Ozor berib qalbimga, ko'z yumarlar dardimga, men o'ksinib qadrimga, ozorlardan charchadim, yomonlardan charchadim. Charchadim armonlardan, charchadim yomonlardan, do'st sifat ilonlardan, yomonlardan charchadim. Charchadim, charchadim, yomonlardan charchadim, do'st sifat ilonlardan, yomonlardan charchadim, ozorlardan charchadim. Ey, charchadim, charchadim, yomonlardan charchadim, do'st sifat ilonlardan, yomonlardan charchadim. Bir kun yetib qadrimga, gul keltirib qabrimga, zor bo'larlar mehrimga, ozorlardan charchadim. Bir kun yetib qadrimga, gul keltirib qabrimga, zor bo'larlar mehrimga, ozorlardan charchadim, yomonlardan charchadim. Charchadim armonlardan, charchadim yomonlardan, do'st sifat ilonlardan, yomonlardan charchadim. Charchadim, charchadim, yomonlardan charchadim, do'st sifat ilonlardan, yomonlardan charchadim, ozorlardan charchadim. Charchadim, charchadim armonlardan, charchadim yomonlardan, charchadim beorlardan, charchadim ozor berguvchilardan. Charchadim.